Endi trapetsiyani yuziga doir masalalar ko'ramiz. Birinchi masala. Trapetsiyaning asoslari 5 va 3 ga teng, balandligi 4 ga teng. Trapetsiyaning yuzini toping. Buni topamiz. Trapetsiyaning yuzi asoslari yig'indisini yarmi bilan balandligini ko'paytirmasiga teng. 5 ga 3 ni qo'shsak 8, 8 taqsim 2 4, 4 ko'paytirib 4 16. Demak, yuzi 16 ga teng ekan. Navbatdagi masala. Trapetsiya berilgan. Kichik asosi 4 ga teng. O'tkir burchagi, asosdagi burchagi 45 gradusga teng. Bu 3 dan balandlik tushirilgan. Balandlik katta asosni 9 va 3 ga teng bo'lgan kesimlarga ajratadi. Trapetsiyaning yuzini toping. Buni topamiz. Buning uchun biz quyidagi narsa bu yerdan boshlaymiz. Mana bu 3 dan balandlik tushiramiz. Bu holda mana bu kesma 4 ga teng bo'lganligi sababli mana bu kesma ham 4 ga teng bo'ladi. 9 dan 4 ni ayirsak, mana bu kesma 5 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Demak, mana bu to'g'ri burchakli 3 burchakli bitta burchagi 45 gradus, u holda ikkinchi burchagi ham 45 gradus bo'ladi. Demak, mana bu burchak ham 45 gradus bo'ladi. Demak, bu tengyonlik to'g'ri burchakli 3 burchak ekan. Buni bitta kateti 5 ga teng bo'lsa, u holda ikkinchi kateti ham 5 ga teng bo'ladi. Shunday qilib, trapetsiyaning balandligi 5 ga teng ekan. Endi trapetsiyaning yuzini topamiz. S teng asoslari yig'indisini yarmi. Bu asos 9 qo'shuv 3 12 taqsim 2 ko'paytiruv 5. Ha. Yo'q, yana 9 qo'shuv 3 12 bo'ladi. U asos 12 ga teng. Bu asos 4 ga teng. Ko'paytiruv balandlik 5. Asoslari yig'indisini yarmi ko'paytiruv balandlik teng. 16 taqsim 2 8 ko'paytiruv 5 40. Demak, trapetsiyaning yuzi 40 ga teng. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Bu trapetsiya tasvirlangan rasmda bu asosi 16 ga teng, mana bu kichik asosi 2 ga teng, yon tomoni 8 ga teng. Bu burchagi asosdagi burchagi 60 gradusga teng. Trapetsiyaning yuzini toping. Trapetsiyaning yuzini topamiz. Buning uchun mana bu yerdan balandlik tushiramiz. Bizga hozir balandlik kerak bo'lyapti. Balandlik tushiramiz. Endi mana bu to'g'ri burchakli uch burchakni qaraymiz. O'tkir burchagi 60 gradus, gipotenuzasi berilgan. Mana bu katetni topishimiz mumkin. H katetni. H teng 8 ko'paytiruv sinus 60. Sinus 60 gradus ildizosida 3 taqsim 2 ga teng. Bundan 2 bilan 8 qisqarib 4 qoladi. 4 ildizosida 3 ga teng ekan. Demak, balandlik 4 ildizosida 3 ga teng. Endi biz yuzani topishimiz mumkin. 16 qo'shuv 2 taqsim 2 ko'paytiruv balandlik. Balandlik 4 ildizosida 3. 18 taqsim 2 9, 9 kere 4 36. 36 ildizosida 3. Demak, trapetsiyaning yuzi 36 ildizosida 3 ga teng ekan. Mana bu yerdagi masala. Rasmda trapetsiya tasvirlangan. Kichik katta asos 13, kichik asosi 3. Yon tomonlari teng. Asosdagi burchak 45 gradus. Ve tengyonli trapetsiya ekan. Yuzini toping. Masalani yechib o'tamiz. O, bu yerda ham balandlik tushiramiz. Mana bu 3'den. Mana kesmani x bilan belgilaylik. Balandlik katta asosni ikkita kesmaga ajratyapti. X va mana bu kesma. Ha, bu kesmani mana bu kesma tengyonli trapetsiyada, mana bu kesma trapetsiyaning o'rta chizig'iga teng bo'ladi, L ga teng bo'ladi. Ya'ni asoslar yig'indisini yarmiga teng bo'ladi. Bu faqat tengyonli trapetsiyada. Xo'p, endi x ni topamiz. Dastlab x teng bu x asoslari ayirmasini yarmiga teng. 13 minus 3 taqsim 2. 13 dan 3 ni ayirsak 10 taqsim 2 5 bo'ladi. Demak x 5 ga teng ekan.
Endi mana bu to'g'ri burchakli uch burchakni qaraymiz. Bitta o'tkir burchagi 45 gradus. Buni ikkinchi o'tkir burchagini ham topa olamiz. U ham 45 gradus bo'ladi. Demak, mana bu to'g'ri burchakli uch burchak teng yo'li ekan. Bu x ga teng bo'lsa, bu ham x ga teng ekan. Biz x ni topdik, 5 ga teng. Demak, trapetsiyaning balandligi 5 ga teng ekan. Trapetsiyaning o'rta chizig'i mana bu kesma. Asaslar yig'indisini yarmi deb topsak ham bo'ladi. Mana x ni 5 ga teng ekanligini topdik. 13 dan 5 ni ayirib olsak ham bo'ladi. Yana 13 dan 5 ni ayirsak 8 ekani kelib chiqadi. Endi trapetsiyaning yuzi s teng trapetsiyaning o'rta chizig'i ko'paytirib balandlik. Trapetsiyaning o'rta chizig'i 8 ga teng, balandlik 5 ga teng, demak yuzi 40 ga teng. Javob trapetsiyaning yuzi 40 ga teng. Navbatdagi masala. Mana bu masalaga o'tamiz, 5-chi masala. Trapetsiya teng yo'li ekan, yon tomonlari teng, bir xil belgi qo'yilgan. Balandligi 8 ga teng. Mana bu o'tmas burchagi katta asosda, kichik asosdagi burchagi 135 gradus. Kichik asos 4 ga teng ekan. Trapetsiyaning yuzini toping. Masalan, nechini boshlaymiz? Bu 135 gradus bo'lsa, teng yo'li trapetsiyada mana bu qarama-qarshi burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Demak, 135 bo'lsa, 180 dan 135 ni ayirsak, mana bu burchak 45 gradus bo'ladi. Va bu burchakni topdik. Bu burchak 45 gradus bo'lsa, u holda mana bu burchak ham 45 gradus bo'ladi. Bu burchakni ham topdik. Demak, bu uch burchak teng yo'li, to'g'ri burchakli uch burchak ekan. Bu 8 ga teng bo'lsa, bu ham 8 ga teng. Endi mana bu kesmani topamiz. Mana bu yerdan ham balandlik tushiradigan bo'lsak, u holda mana bu kesim ham 8 ga teng bo'ladi. Bir xil bo'ladi, simmetrik. Bu 4 ga teng bo'lsa, u holda mana bu o'rtadagi kesma ham 4 ga teng bo'ladi. Demak, asos 8 qo'shuv 8 qo'shuv 4. Demak, 20 ga teng ekan. Endi biz trapetsiyaning yuzini topishimiz mumkin. S teng. Katta asos 20 ga teng. Qo'shuv kichik asos 4 ga teng. Taqsim 2 ko'paytirib balandlik. Balandlik 8 ga teng. Teng 20 qo'shuv 4 24 taqsim 2 12. 12 ko'paytirib 8 96. Demak, javob trapetsiyaning yuzi 96 ga teng. Navbatdagi masala. Trapetsiyaning o'rta chizig'i o'tkazilgan, o'rta chizig' 8 ga teng. Mana bu tomonning o'rtasi, mana bu nuqtadan asosga tushirilgan perpendikulyarning uzunligi 3 ga teng. Trapetsiyaning yuzini toping. Endi mana bu yerdan balandlik tushiramiz. Trapetsiyaning o'rta chizig'i balandligini teng 2 ga bo'ladi. Mana bu kesma bu kesmaga teng. Bu kesma 3 ga teng bo'lganligi uchun bu kesma ham 3 ga teng. Hozir mana bu ham 3 ga teng, demak balandlik 6 ga teng. Trapetsiyaning balandligi 6 ga teng, o'rta chizig'i 8 ga teng. U holda s l ko'paytiruv h 8 ko'paytiruv 6 48 ga teng. Javob trapetsiyaning yuzi 48 ga teng.